Assalomu alaykum, aziz do'stlarim. Bugun sizlar bilan yana shu Roblox, yana Roblox. Bu botga man botga birinchi bo'lib kirgandim, boya o'ynagandim, menga sal yoqib qoldi, lekin botdan lekin botda kutishga, lekin mani pullarim rosa ko'paydi, lekin 23 ta bo'libdi ko'rdim. Mana videolarimga randomga chiqargan videolarim hammasini ko'rib oldim. Endi ko'rganlar soni 17 millionmi shunaqa, lekin sizlarga aytsam, bu videolarimga hammasiga ketadigan oq yetmaydi. Man bu o'yinga boya kirganimda menga rang aytdi, lekin man shu ranglarda yurdim, lekin bittasida ikkitasida xato qilib qo'ydim. Shuning uchun endi xato qilmaslikka harakat qilamiz endi. Shuning uchun ham video chiqaraman. Ulguramiz, ulguramiz. Ulgurdim. Uf, juda qiyin bo'ldi. Man bilan ovozim yana sovg'am beraman deydi, haligacha bermayman. Samolyot asabimni o'ynayapti. Nega o'zi samolyot? Man bitta ham samolyotga pul olganim yo'q, lekin. Agar samolyotga man pul olganimda rostdan hammasiga bitta bitta sariqdan ketaveryapti agar man hozir tushamiz bu yoqqa. O'zi ikkita tomonga yuradiganlar ham bor, bittasi u yoqqa, bittasi u yoqqa. Mana tepada rang aytib tursa, o'sha ko'kka, bluega yurar ekanmiz. Endi bir blue. Agar botga sakramiz, agar biz sakrasak, tushib ketamiz. Shuncha yo'l bosgani bir ting bo'ladi. Shuning uchun sakramay turamiz. Demak, bitta chiqaman. Botga sakrab turish kerak, agar o'zim desam, yo bitta savol keldi. 50 so'm. O'zim ham bu o'yinga birinchi bor kirdim. Jigar tushib ketdim nega? Voy, o'zim nega men tentakman? Nega o'zim ham tushib ketaveraman man bitta? A, sizlarga bitta narsa aytaman-ku. Sizlar maktabdagi kimni roboti bor ekan? Mana sizlarga hozir ko'rsatamiz. Siz buning uchun mana buni bosishingiz kerak. Siz buni bossangiz, u qancha Robux bo'lganini ko'rsatib beradi. Pastagiga qaranglar. Sizda mana 525 Robux bor. Shuni ko'rish mumkin. Yana bitta narsa. Siz mana bu leaderboardni bossangiz, mana pullarni rosa ko'pligini, lekin mana pulim ularga yetmaydi. Shuning uchun yana olib turamiz pul. Unchalik ko'p emas. Yana 500 ga yetmaydi, do'stlar. O'zbek bo'lganim yaxshi qolamiz. Men bundan oshishim kerak.